Yoshlar kelajagimiz va ertangi kunimizning hal qiluvchi kuchi. 30-iyun Yoshlar kuni munosabati bilan Qashqadaryo viloyat musiqali drama teatri binosida onlayn konsert dasturi tashkil etildi. Men robototexnika fani bilan shug'ullanaman. Robototexnika fani bu robotlarni yaratish va ularni dasturlash hisoblanadi. Bugungi robototexnika fani bo'yicha musobaqada men faxrli birinchi o'rinni oldim. Vohama san'atkorlari ijrosidagi kuy-qo'shiqlar, mushoira bahslari va turli chiqishlar qizg'in tashkil etilgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Konsert dasturi doirasida o'z ustida tinimsiz ishlagan fidoiy yoshlar taqdirlandi. Yoshlar ittifoqi tomonidan o'tkazib boriladigan eng namunali boshlang'ich tashkiloti yetakchisi, yoshlar yetakchisi uyda ham yetakchi kabi tanlov g'oliblari e'tirof etildi. Qashqadaryo viloyati umumta'lim maktab boshlang'ich tashkiloti yetakchilari o'rtasida o'tkazilgan eng namunali boshlang'ich tashkiloti yetakchisi ko'rik tanlovining viloyat bosqichi g'olibi bo'ldi. Bu tanlovda asosan yoshlar yetakchilarining umumta'lim maktablardagi faoliyat yuzasidan, erishgan yutuqlari yuzasidan bo'ldi. Bilim salohiyati tekshirildi va sardorlar uchun kerak bo'ladigan loyihalar amalga oshirish yuzasidan o'sha tanlov shartlari iborat bo'ldi. Tashkil etilgan onlayn konsert dasturini yoshlar ijtimoiy tarmoqlar hamda viloyatimiz telekanallari orqali tomosha qilish imkoniga ega bo'lishadi.